kimyoviy bog'lanishlar 3 test qaysi birikmalardagi kimyoviy bog'lar to'yinuvchanlik va yo'naluvchanlik xossasiga ega to'yinuvchanlik va yo'naluvchanlik xossasiga faqat kovalent bog' ega demak kovalent bog' kovalent bog' demak to'yinuvchanlik va yo'naluvchanlik xossasiga ega buni yodlab qolishinlar kerak to'yinuvchanlik va yo'naluvchanlik xossasiga ega ho'p demak javobda kovalent bog' bor bo'lgan moddalarni olib chiqishimiz kerak birinchiga qaraymiz ammiak berilgan azot va vodorod o'rtasidagi bog'la uchta bog'am ham bu yerdagi kovalent bog' hisoblanadi metal va metalmas

demak ammiak ustiga k yozib qo'ydim kovalent bog'lanish kalsiy gidrid ham xuddi shunday demak metal va metal emas demak kovalent bog'da bunaqa qo'lcha chizilmaydi demak ion bog'da chizilmaydi yana chizib qo'ydim demak vodorod manfi va 2+ kalsiyda zaryadga ega bo'ladi 4 to'rtinchi demak bu ham -e ion ion kovalent ion etilen berilgan c 2 h 4 bu -e yerdagi barcha bog'la kovalent bog'la barcha bog'lar kovalent bog'li barchasi metal va metal emas demak kovalent kovalent 5 xrom -e xlor 3 demak xrom xlor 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 demak 3 plus ion bog' metall va metal mas o'rtasidagi ion bog'lar Kremni demak gidrid yoki selan barcha bog'lar kovalent bog'lar demak